Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sayyod.com har oyning 1-chi jumasida faxrli inson xayriya targ'ibot loyihasini amalga oshiradi. Unda leykemiya, ya'ni leykoz, oq qon bilan og'rigan bolalar uchun qon topshirish va yoki moddiy xayriya aksiyasi o'tkaziladi. Bu galgi mehmoni Mahmud Namozov hamda shoira, bastakor va xonanda Shahnoz bo'lishdi. Fotosuratlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Marhamat. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.